u yetakchi o'rinda turganda kelib chiqadigan bir taraflama qarashlar to'g'risida so'zlagan edi bugunki do'lqin qodir kitob mo'n birida qandaq qilib bir taraflama qarash va xato hukm qilishdan imkon qadar soqlanib hukm qilish va tafakkur qilish supitini ostirguli bo'ldu qanaq qilanda sezdimi bir epkaygan br taraflama qandaq qilganda sezdimi bir epkaygan bir taraflama qarash va savaliklardan soqlanib tafakkurimizni yaxshilaolamiz degan mazmunlarni so'zlaymiz Birinci biləkdə dəp ötəndik, bir tərəfli məqarış və səvərlik köpəllərdə sistemin birinin yetəkçi orunda durğanlığı səbəblik gəlib çıxdı. Sistemi bir, yəni tez fikir qılış yetəkçi orunda durğanda, sistemi 2-nin işi qalmaydı. Məsələn, turmuşdakı kiçik işləni tez fikir yürgiziblə həll edib bitimiz. Yəni bəzi işlərdən sistemi bir avtomatik halatı işləşək günə. Мәсілән, тұйықсыз бенадың бір нәс шуватқан болса, өзімізіні қачырышымыз. Тез сүр әткелі ватқан машиналардың ғоды қоп, өзімізіні чәткі елішіміз дегендік. Бұлағы қайтырған инкасымыз ең тайын тез болды. Ойлыш болтырмаймыз. lekin ba'zi ahliy tafakkur qilishga tegishli masalalarda sestemi birdan kelib chiqqan bir taraflama qarash va savallikni tugitish uchun tafakkur qilishni ostilatib tashabbuskorlik bilan sestemi ishkini qo'zg'itish orqali sestemi birning bevosita sezimi ustida fikr yurgizish natijasini ahliy tekshirib sestemi birdiki kamtulikni to'liqlab bevosita sezimdin paydo bo'lgan bir taraflama qarash va xato tuyg'ularni ozoytishqa to'g'ri keladi

бірінші әскәртішіне тоқтатмасылық каниманның қарышчы сестімі ішке орын бұ орын сестіміне ішчан қылыш үшін әскәртіп тұрыш керек яны бұ өзіні әскәртіш босымы яғи башқыланың әскәртіші босымы болды бұ құдды ойғынамайдыған адамләге саатның қонғырғыны тоғырлап қойғанығы мана бұ өзіні әскәртіш

tadbir balgilashning unumi yuqurroq bo'ldi chunki u nurg'un kishilarning osti tabakkur qilishini qo'zg'utib tez tabakkur qilish ep kelish ehtimoli bo'lgan bir taraflama qarash va savalliklarni ozoytadi ikkinchi ishdin burun takshirish u bir xil sestema ishkini onli qo'zg'itib osti tabakkur bo'yicha kollektiv tadbir balgilash usuli buni qandoq tushunamiz deganda biz bir ishi qarta tadbir balgilaganda

Бұнда қығында су кәгічі туған селіп, мәғлубиятның алдыны еліп, қызметнің муапақиеттік болышын іспітіне үйкірі көтіргілі болды. Үшінші, құрық паранғы құлақ селіш. Бұны ғайветіні тұңшағаш десек мұ болды. Яны тәдбір бәлгілігі жіләне тәдбір бәлгіләштін бұрын, бір қадар азады мойытқы егі қылыш. Мәсілән, ұшқаныдығы ғайвет бұлыңдыры

tahlil qilishimiz qaror chiqarishimizga koshil qiladigan beshorat uchurlarni ongli qoldi chiqirib tashlab qorg'ulacha xatarga tavakkul qilishning oldini ilish to'rtinchi tashqi fikrlardan foydalanish faqat shaxsning ichki fikrgina toyinomasdan atrofimizdagilarning fikrini to'g'ri qobul qilishdak tadbir balgilash odatini tirishib yetiltirish kerak koniman kitobi yana cho'q qonuni degan bir otalg'uni o'tir'i qo'ygan

Су соғық, қолыны мұзы тұды. Бірінші кетім сынақ қатнаш күшіла қолыны мұз сүйігі 60 секунд тұрған. 60 секундтін кейін қолыны чықаған. Ишкенші кетім сынақ қатнаш күшіла қолыны мұз сүйігі 60 секунд дағымнаш тұрғандын кейін тәжіріп қығучыла бір кілапаны етіп 30 секунд елман сүйіні қачығы кіргізген. Sonun temperaturəsi az miqdarda örləb, sınaq qatnaş güclərinin beqaramlıq sezimini azıraq pasaytdı. Üçüncü ketim, aldın ketimliyi təcrübəni təkrarlamaqcı bolğan. Sınaq qatnaş güclərinin qoys ketimliyi təcrübəni təkrarlaşını təllisi bolduğuna etəndə, 80% sınaq qatnaş gücü ikinci ketimli 90 saniyəlik təcrübəni təllidi. Çünki bu təcrübənin axırki başqıçdılar beqaramlıq sezimini yeniliklidi. demak turmush bizga epkagan azob yoki xushonliq tuyg'usi bizga shu hamon ta'sir ko'rsatdi u bizning ahliy tadbir balgilishimizga yetakchilik qilish rolini o'ynaydi musqul tajribasi kishilarning hamesha haqiqiy tajribaga asosan oyek baholash va tadbir belgilash balgilash bomaydiganligini tushuntirib berdi bizning tadbirimiz doim boshqa omillarning ta'siriga uchraydi shuning bilan tadbir balgilashda oqilana bo'lmasliqni kalturib chiqardi kitobning oxirida ichki o'zlik degan bir tema so'zlangan ichki o'zlik degan nima izzat hurmat nazri esida har birimizning g'oyisiniki o'zimiz bo'ldi biz uni reallinii o'zimiz agar g'oyi bilan bo'lgan farqimiz chong bo'lsa izzat hurmat sabiyimiz tubanrak bo'ldi Әгер ғайы болған пәрқи күчік болса, үззәт өрмәт сәвейміз, үйқұры болуды дейілген. Даниил Каниманның пікір үргізішінің тез астылығы намлық китабыны шында қоласыл әшке болуды ке, инсалла қой сестемілік тәпәкір қылыды. Бұны сестемі бір вә сестемі ішке деп айрышқы болуды. Сестемі бір тез ойлын ішіні көстеді. Бұ, сезім сестемісі болып,

tafakkurimizni qandoq yaxshilash to'g'risida to'xtaldik shunda xulosalashga bo'ladiki fikr yurgizishni osiltib sestema ikkini tashabbuskorlik bilan qo'zg'utib sestema birning bevosita sezimi ustida fikr yurgizish natijasini ahliy tekshirganda bir taraflama qarash va savallikni ozoyid qilib bo'ldi harakat iqtisodshunosligidan shuni bel belib bilishga bo'ldi amaliyotda biz ko'pincha vaqtlarda tez fikr qilish holatida turibmiz

оны оқысыңыз, сіздің қызметке, дунияға, яна өзіңіздің тұрмышығы болған қаршыңыз өзгірді.